assalomu alaykum hurmatli sport shaydolari sizlar bilan yana sayfullayev baxshulloh e, bugungi videomizda e, ayollarni ves tashlashi haqida gaplashamiz chunki savollar ko'p kelyapti yana noto'g'ri informatsiyalar chiqib e, ketgan e, aytyaptilar e, bir kishi e, ayoliga ves tashlaysan desa e, manga ham bir kilo bir kilodan tovuq go'shti olib keling tovuq go'shti ves tashlatar ekan deb majbur qildi deydi shuning uchun mana shu savollarga javob e, berishni man ma'qul deb topdim ana endi erkak kishi bilan ayol kishini ves tashlashi endi jir yo'qotish hammada ham bir xil bo'ladi-yu, faqat erkak kishida muskul qolishi kerak Juda ham judayam e, tashlab olsa, juda yam shvabraday e, bo'lib qoladi uchun ayollarga muskul shart emas o'ziga yetarlicha kerak bo'lishi mumkin lekin erkaklardagidek muskul shart emas shuning uchun ayollarga mana shu hisoblanadi oqsil bir kilo vesiga bir bir yarim gram yetadi bir kilo vesga bir gramm mana hisoblang yuz gramm tovuq go'shtida o'n sakkiz yigirma gramm oqsil bo'ladi bitta tuxumda besh gramm maksimum kattasida olti gramm bo'lishi mumkin bir kilo veizga mana shuni hisoblab bir bir yarim gramm hisoblab yesa bo'ladi tovuq go'shti qancha ko'p yesa shuncha ves ozdiradi degani emas biz tovuq go'shti yeymiz yana oldingi videolarimda ham aytganman faqat tovuq go'shtida oqsil ko'proq e, yog'i bo'lmaydi orasida yog'i bo'lmasligi uchun keyin oqsil ko'proq bo'lganligi uchun biz tovuq go'shti yeymiz grudinkasini faqat grudinkasini e, boshqa joylarda terisi yog'i bo'ladi uchun unchalik ham hamas efekt effektivni emas shuning uchun mana ayollarda hamma narsani olib tashlab mana общий bazani aytsam har bir kishiga mana man qancha yeyishim kerak desa u iндиvidуальный yozib beriladi man общий bazani aytsam hamma narsa olib tashlanadi hamma narsa milliy taomlar ertalab shakar choy hamma narsa olib tashlab ayollarga vesiga qarab 100 gramm 150 yuz ellik gramm срочный ves tashlamoqchi bo'lsa guruch yoki grechka yoki ovsянka mana shu yuz gramm yuz ellik gram boring yana maksimum ikki yuz gramm yetadi bu bir kunlik bir martalik emas bir kunlik bir kunda masalan yuz gramm овсянка desangiz 100 gramm guruch yetadi yuz gramm ovсянкada oltmish gramm uglevod bo'ladi 100 gramm guruchda ham 60 gramm mana shu miyasini ishlab turib o'zi ishlarini qilib olishiga energiya yetadi uglevod faqat energiya beradi shu yetadi undan лишнiйsi yana jir bo'ladi jir ketishiga xalaqit beradi zalga bormasdan ham vest tashlash mumkin ves tashla zalga bormasam ves tashlay olmayman degan gap yolg'on bu faqat zalga bormasangiz osilib qoladi ves tashlaysiz faqat muskul qolmaydi yumshoq bo'lib qoladida zalga borish muskullarni ishlash bu faqat muskullarni chiniqtiradi muskul o'sishi uchun emas katta bodi bojibeldirlardak bo'lib ketishi uchun emas ayollar unaqa bo'lmaydi ham garantiya unda testosteron yetmaydi unaqa muskul o'stirish uchun mana shu uchun hamma narsani olib tashlab mana shu ikki yuz gramm ikkalasidan ovsanka bilan guruchdan qoldirib keyin qolganiga kuni bilan masalan ikkita uchta tuxum bo'lsa qolganiga e, borgani uch yuz gramm ha yarim kiloni appetiti yaxshi bo'lsa yarim kilo tovuq go'shti yesa bo'ladi uxlashdan oldin tvorog qo'shsa bo'ladi yana u ham har kimni metabolizmiga qarab har bir kishiga отдельный yozishni iloji yo'q u faqat nimaga atdelnы bo'ladi u o'zim bilan gaplashganda vesiga yoshiga ishiga qiladigan ishiga qarab u отдельно o'zi uchun yoziladi bu hozir man общий bazani aytdim ayol kishiga mana erkak kishiga bir yarim ikki ikki yarim gramm to'g'ri kelsa masalan bizla ikki yarim grammga ham qoniqmaymiz chunki muskul o'sishi uchun ko'proq yeymiz ayol kishiga bir kilo vesiga bir gramm yetadi bir gram maksimum bir yarim gram yetadi unaqa katta xarajat ham kerak emas qimmat narsalardan olish ham kerak emas keyin e, har xil e, mana adige, e, e, bu oziraydigan choy deydi oziraydigan suv tabletkalar har xil hozir mana bu prujinasi chiqibdiku bunaqa qiladigan уже so'rashni boshlayaptilar nechi pul ekan qiziqmayman u foydasi ham yo'q даже oldin ham aytganman eng kuchli ham agar to'g'ri питания qilmasa foydasi bo'lmaydi shuning uchun har xil mana sotib olib ichiladigan narsaga ishonib qolmasdan oddiy bir ovqatingizni to'g'ilaysiz bo'ldi u shunaqa mana shuncha e, yigirma kilolab o'n besh kilolab vest tashlaymiz musobaqaga bironr marta ema жиржигатель e, yo shu ozdiradigan choylardan suvlardan ichganim yo'q yaqinda ko'rib qoldim mayka chiqibdi mayka karl mayka kiysa ozdira ekan mayka qanday ozdirishi mumkin bo'ldi gap yo'q davom ettirmaygin shuning uchun e, pitaniyani to'g'rilab agar zalga bormoqchi bo'lsangiz borsangiz yana tezlashadi u ham yarim soat bir soat og'ir trenirovka qilib og'irdigani ikki yuz kilo ko'tarib emas shtanga gantellar bilan ishlab keyingi bir soatiga kardio qilinadi ana unda yana ham tezlashadi uyda o'tirib oddiy pitaniya bilan ham tashlash mumkin faqat zalga borsa undan ham tezroq yana qomat ham chiroyli bo'ladi mana shu uchun har xil gaplarga ishonib qolmasdan har xil mana kommerchiskiy sotib mana shuni olsang es tashlaysan degan narsalarga ishonib qolmasdan oddiy питанияni to'g'irlaysiz bo'ldi hech qanaqa qiyinchilik joyi yo'q erkak kishi ham shunaqa bo'ladi ayol kishiga ham shunaqa bo'ladi hech qanaqa ajratish faqat mana shu oqsiliga qiladigan ishiga nimasiga qarab oqsil uglevodlarni to'g'irlab yeyiladi bo'ldi hech qanaqa siri boshqa nimasi yo'q yana qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa marhamat kommentariyada kutib qolamiz biz xizmatda